Assalomu alaykum, qadrli o'rtoqlar. Mana akamiz doimiy klient. Aka, oching qani bitta mana. Bismillah deb. Bismillahirrohmanirrohim. Bir yaxshi kun uchun qog'omga mana 17 Pro Max sabz rang ketgan. Ochilishini qaranglar, ovozlariga e'tibor beramiz. Yaqinroq olmasang, ovozi Bir kuni eshitilmaydi. Buni oldik, uch kun oldim. Endi buni olyapti. Blogerlar kichik. Akamiz. Blogerlik qilyapsizmi, aka, siz? Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshiliklarda ishlashing, aka. Ilohim, Hammaga aka. Nasib qilsin. Allohim hammaga nasib qilsin. Niyat qilganlarga nasib qilsin Allohim. Akamiz niyat qilib ketadilar mana. Mana xudo xohlasa. Akalari. Endi ko'rsatib qo'yaylik endi obunachilarimizga ham bitta rangchasini berasizmi? Aka, bemalol. O'rtoqlar, mana marhamat. Ko'pchilikka iPhone bog'lar qiziq bo'lsa, qog'omga yozib Bemalol kelaverasizlar. Alloh barakasini bersin. Aka, от души sog' bo'lasiz, salomat Kelamiz, bo'lasiz. aka. От души. Biz bir yillik klient emas, biz постоянно kelamiz. Rahmat. Kutamiz. Mana Samir jiyanimizga ham xuddi shundan olganmiz. Rahmat, rahmat. Xudo taqdir qilib mana yana keldik. Aka, gap Rahmat. yo'q. Ishingiz От Alloh души, baraka aka. bersin. Rahmat, aka. Kim bo'lsa ham adashmasin deymizda, aka. Rahmat, rahmat. От души, aka, iliq fikrlar uchun. Salomat. От души, xo'p.